Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Zilola Musayeva, ya'ni Shahzoda haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Musayeva Zilola Bahodirovna 1979 yil 28-iyul kuni tavallud topgan. Burji Arslon. Onasi Musayeva Maya, filolog, rus tili va rus adabiyoti o'qituvchisi. Otasi Musayev Bahodir, faylasuf fanlari doktori. Akasi Musayev Erkin, tadbirkor. O'g'illari Salih va Xalid. Katta o'g'li Xalid musiqa bilan shug'ullanadi. Kichkina o'g'li esa hali bog'chada tahsil olmoqda. 1980 yildan to 1987 yilgacha otasining Moskvada o'z ish faoliyatini yuritganligi sababli butun oila a'zolari bilan u yerda yashashgan. 1987 yil Toshkent shahriga qaytib keladi. 6 sinfgacha u 80-chi o'rta maktabda tahsil oladi. Keyin esa 307 gimnaziya maktabiga o'tkazildi. Aynan shu yerda u Natella dugonasi bilan tanishib qolgan. Shu yildan boshlab ularning do'stligi boshlangan. 1997 yilda u a'lo baholar bilan maktabni bitirdi. 1999 yili Kiyev davlat universitetiga o'qishga kiradi, lekin musiqa san'ati ustun kelib, u o'qishni tashlaydi. Shu yili taniqli aranjirovchik hamda kompozitor Vagif Zakirov Zilola bilan Natellaga jonim guruhini tashkil qilish taklifini berdi. 1-2 oy davomida o'tib ketadi deb nomlangan albomi yozib bitirildi. So'ngra yangi hitga aylangan Qarama ko'zlarimga deb nomlangan qo'shig'iga BFC studiyasi tomonidan klip suratga tushirildi. 2000 yilda Jonim guruhi o'z faoliyatini tugatdi. 2001 yildan boshlab Tarona Records kompaniyasi Zilola Musayevaga o'z ish faoliyatini Shahzoda taxallusi ostida davom ettirish taklifini bildirdi. Shu kungacha Shahzoda Tarona Records kompaniyasi bilan ishlab kelmoqda. Shu vaqtgacha Tarona Records kompaniyasi Shahzodaning 3 yakkaxon konsert dasturini Xalqlar do'stligi saroyida o'tkazgan. Bugungi kungacha uning 4 audio albomi sotuvga chiqarilgan. Sovrinlari: Tarona taqdimoti 2003 marosimida yilning eng yaxshi sahna qiyofasi hamda yilning eng yaxshi ayol qo'shiqchisi nominatsiyasi sovrindori. Tarona taqdimoti 2004 marosimning yilning eng yaxshi albomi nominatsiyasi sovrindori. Tarona taqdimoti 2004 marosimining yil qo'shig'i nominatsiyasi sovrindoridir. Xonanda Shahzoda Tarona Records kompaniyasining direktori Ravshan Yuldashev bilan oila qurgan. Hozirda Shahzodaning 2 farzandi bor. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.